Assalomu alaykum qadrli o'z tomoshabinlari, mana qorong'i tushishiga qaramasdan biz mana o'sha penoblok apparatlari yasaladigan sexdamiz. Mana bu penoblok apparatlari mana tayyori, mana pena generatori, buni santexnikalari bo'ladi. Mana periyodika qolplarimiz o'rtilishlar ham oz kelyapti shu mashinada. Mana rasturbacha uylarimiz, avjni qolplarimiz, mana mana lego qolplarimiz, mana 20 30 60 razmerda, mana listlarimizni qalinligiga e'tibor beramiz. Mana uchli list, mana chista rossiyskiy magnitli gurski listlarimiz, mana mana abishni qolplarimiz, mana o'rta listlar, mana ularnikini sovib qo'yamiz hozir. Mana qolplarimiz boshqa joyda yasalinadi, mashinaga olib kelib kraska qilib mashinadan o'z egalari tomonga tikitadi. Mana mana latuk listlarimiz bor. Bu mana mana shu qolpimizga tushaveradi. Mana bunga solamiz, tushaveradi bemalol. Mana yana abishni qolplarimiz juda ko'p. Mana bu yerda mana mashinada ham turibdi. Mana uje kraska qilinmaganlari bular. Mana hozir dastavkaga uje hozir mashina kutib turibmiz. Kimga agarda shunaqa qolplar kerak bo'lsa, ekranda nomer qoldiramiz, bemalol telefon qilaverasizlar. Qanaqa qolip zakaz qilishlaridan qat'iy nazar, ashu inson tomonidan yaratilgan qolip bo'lsa, любой qolip yasaymiz xudo xolisa. Haligi qo'ldan kelgancha qilib beryapmiz. Zakaz qilaverasizlar bemalol.